Rossiya Ural havo yo'llariga qarashli Aerobus 321 shundoq Makka jihori dalasiga qo'nishga majbur bo'ldi. Moskva yaqinidagi Zhukovskiy aeroportidan ko'tarilgan samolyot Simferopolga uchayotgan edi. Lekin havoga ko'tarilishi hamon bir gala chayka, ya'ni chag'alay qushlariga duch kelgan. Ba'zi qushlar samolyot dvigateli ichiga kirib ketgan. Bu esa muqarrar halokatni anglatardi. Uchuvchilar samolyotni eson-omon Makka jihori dalasiga qo'ndira oldilar. Bortdagi 224 nafar yo'lovchi va 7 nafar ekipaj a'zolarining barchasi tirik. Ayrimlar yengil jarohat olgani aytilmoqda.